professional bokschilarimiz Mirzakamol Ne'matov hamda Bahromjon Fozilov bo'lishadi. O'sha bog'dorchilikda piyoz ekkanman, dehqonchilikda o'rtoqlarim bilan ishga borib, o'sha Toshkentga kelib, o'zi menga bitta jang yetarli edi. Yetadi senga, balki Bahrom chiqib ketaveradi. Nohaqliklar ko'p bo'ladi. Biz meni faoliyatimda nohaqliklar bo'lmagan, majbur bo'lganman boks tashlashga. Xohlamaganman boksga tashlashni. Meni birinchi professional boksga kirib kelishimga sabab o'zimizni tumanimizdan, Robqondan Shohjahon Ergashev sababchi bo'ladi. U balki o'zimni xatoimdan o'sha yutqizganimga sabab shu Amerikada 2-ta 3-ta bo'yini saperniklarni yaxshi deyman, qolganlarni hayajonlandim. Endi bo'yga Moskvadagi tayyorgarlik ko'rib keldim. Abbosxon Yo'ldosh hamda Bezod Sadullayev ham jang o'tkazdi sizlar bilan bir katta. Hamma sportchilarga omad tilaymiz. Assalomu alaykum qadrli sport uz saytining YouTube kanali kuzatuvchilari hamda yakka kurash sport turlari ixlosmandlari. Bugun sizlarning e'tiboringizga yana bir ajoyib intervyularni birini e'tiboringizga namoyish etamiz. Bugungi studiyamizning mehmonlari professional bokschilarimiz Mirzakamol Ne'matov hamda Bahromjon Fozilov bo'lishadi. Avvalo xush kelibsiz. Studiyamizga taklifimizni rad etmasdan rozi bo'lganlaringiz uchun sizlarga kattakon rahmat. Rahmat chaqirganingiz uchun. Sog' bo'linglar. Agarda tayyor bo'lsanglar, intervyuimizni boshlaymiz. Demak, birinchi savolimiz quyidagicha, o'sha odatiy savoldan boshlaymiz. Ko'pchilik sportchilarni muxlislar tanish uchun yana bir bor o'zlaringizni tanishtirsanglar yaxshi bo'lardi. Demak, o'zlaringiz haqlaringizdan muxlislarga ma'lumot bersanglar, qachon tug'ilgansizlar, qayerda tug'ilgansizlar? Men Ne'matov Mirzakamol, Farg'ona viloyati Beshariq tumani Rabqon qishlog'ida tug'ilganman, 1997 yilda tug'ilganman. Men Fozilov Bahromjon, Farg'ona viloyati Beshariq tumanini Beshkapa qishlog'ida tug'ilganman. Xo'p, endi bilamiz, sizlar professional boks yoki umuman boks turi bilan anchadan beri shug'ullanyapsizlar. O'zimman, necha yil bo'ldi shug'ullanib boshlaganlaringizga? 12 yil bo'ldi. 12 yildan beri shug'ullanamiz. Sizlarchi? 12 yil, 13 yil bo'ldi. Mana shu boks sport turiga qiziqish ilk bor o'zingizda nimadan boshlangan sizlarda? Boks sport turiga qiziqish shu yoshligimda maktab paytida, shu 4-sinf, 3-sinf paytlarimda ko'p ko'chada urushib, bolalar bilan urushib, maktabda ko'p uyga urushib kelardim. Shunda buvamlar bunaqa har kuni urushib kelavermasdan bor boksga borganda o'sha boksda urushib kelgin deb shu aytgandilar. Shuni bolalarga o'rtoqlarim borardi. Shularga qiziqib borib shu boks sohasiga, boks sportiga ilk qadamimni shu paytda qo'yganman. 5-sinfda. Bahrom aka, sizda bu jarayonni kechgan? Menda bu sport boksga qiziqish dadam ko'proq boks ko'rardi. Dadam meni boksga boraman deb ko'p gapirardi yoshligimdan. Shu Beshariq tumanidagi boks maktabiga dadam olib kelgan. Yoshligimizdan shu uyda ko'p boks ko'rardik. Klichkolarni, Taysonlarni, bo'ylarni ko'p ko'rardik. Shu chempionlarga qiziqib, dadam ham boksga olib kelgandi. Endi bilamiz, odatda onalar o'z farzandlarini o'sha yakka kurash sport turlariga berishga birozgina qanaqadir cho'chishadi yoki o'sha o'z farzandiga mush tushishidan qo'rqadi desa ham, muallaqa bo'lmaydi-da. Bu jarayon sizlarda qanday kechgan? Bevosita onalaringiz qarshilik ko'rsatmaganmi? Yo'q, onam, meni onam sportga o'zi qiziqadi. Boksga qiziqadi. Qarshilik ko'rsatmagan. Ko'p haliga boksga bormay qolgan paytlarim, zalga bormagan paytlarim o'zlari aytib jo'natib, o'sha mashhur bokschilarni ko'rib, shularni havas qilib, mana shularga bokschi bo'lishingni xohlayman deb ko'p aytib, o'sha qattiq mehnat qilganda oyim onam ko'proq jo'natadi bizlarga. Sizlar shunaqa? Menda ayamlar ko'p nima qilmaydi, boks tushsam masalan bokslarimga ham keladi. Hatto boks tushsam lyubitel boksda ham, hozirgi professional boksda ham, yaqinda Toshkentda bo'lgan bo'yda ham onam ham kelishdi. Onam nima qilmaydi deb o'ylayman.
Demek siz anlayınız benim ara cengarizm kuzatı. Benim ara kuzatı bu. Sizge derler yerim. Ne oldum da bolardı. O sizin yan benim ara demek cengarizm kuzatı olmuşlardı. Karşı değiller yok. Yani, bilmemiz şu bokske hakan bir kırpı giden yaş sporçuna Osterç'te murabbiyle oranı kattı. Sizler ilk murabbiyleriniz kim bu gen? Benim birinci murabbiyim Alım Canlık olup Rapkan'dan Beşarık Tumanı'nda boks maktabı trener olup gelgen. Benim birinci trenerim Alım Canlık olup. Nasıl kemalik sizler? Benim birinci şu bokska borgan peytim. Özüm Rapkan boks maktabı. Boks müsabakalar yutgen murabbi bu. Faoliyatini yürgüzüp borayotgan Botirbek Habibullayev. Botir akamga borganman. Birinchi murabbiyim. Shu bokserlarni YouTube boksda Botir akam o'rgatgan. Keyinchalik ham mana shu hamon shu murabbiy sizlarni tayinlab, demak, janglarga tayyorlab kelyaptimi yoki o'zgarishlar bo'ldimi jarayonlarda? Yo'q. O'sha bizda YouTube boksda yurgan paytimiz o'sha Rapkonda Bunu zal alakıda, benim zalim alakıda. Ben de batırarken, ben de olamakken. Yani ziburge birge borardık, olamakken kub ikimizde olamakken o birerdi ziburlarda. Kubra olamakken o borardı. İkimiz için de birge yürüp, olamakken ikilerimizde karardı. Arda uzunuzda, alakıda. Hem kubunca ki, şimdi bu başka kışlardan, benim başka kışlardan. Boks mektep, Rapkonda. Osha bu Rapkonga ko'p borardi. Osha birga yurib, birga trenirovka qilardik. Lyubitel boksda Olim akam qarardi bizga. Hozir professionalga o'tib esa Zoirjon Usmonov o'zimiz professional boksda hozir bizga qarab kelayotgan trener Zoirjon Usmonov qo'l ostida shug'ullanib kelyapmiz hozir. Zoirjon Usmonov ham Rapkon boks maktabini murabbiylaridan eng yaxshi murabbiylaridan biri. Hozirda Zoirjon Usmonov qo'lida. Demak, hozir hali ikkalaringiz ham Zoirjon Usmonov qo'lida mashg'ulotlar olib borib, janglarga aynan mana shu murabbiy qo'l ostida tayyorgarlik ko'rmoqdasizlar. Tushunarli. Endi bilamiz, ko'pchilikka sir emas, o'sha havaskor boksda ham qancha yutuqlarga erishgansizlar o'ziga yarasha. Mana shu jarayongacha qanday to'siqlarni bosib o'tgansizlar va qaysi demak pog'onalardan o'tib qayergacha qanday natijalarga erishgansizlar? Havaskor boksda. Havaskar boksda O'zbekiston chempioni, Osiyo chempioni, chempionati, jahon chempionatlarida ishtirok etganman. İlk olgan medalingizni esa olasizmi? İlk katta musobaqalarda o'sha olgan ilk medalingiz qayerda bo'lgan? Meni ilk olgan medalim Rapkonda birinchi 2010 yil Rapkonda birinchi chempionat o'tkazilgan Rapkon boks maktabi xalqaro turnir bo'lgan. Ko'plab viloyatlardan qo'shni Qozog'iston, Qirg'iziston ko'p xalqaro turnir bo'lgan, katta musobaqa bo'lgan birinchi marta. Shu chempionatda men birinchi o'rinni olganman. Va buni bevosita oila bilan xursandchilik qilishganmiz. Keyinchalik esa o'sha katta chempionatlarda qanday davom etgan? Undan keyin oblast chempionatlari, viloyat chempionatlari O'zbekiston birinchiliklarida qatnashdik, faxrli birinchi o'rinlarni oldik. Men ham shu Rapkon boks maktabida Rapkonda o'tkazilgan katta xalqaro turnirda birinchi ilk medalimni o'sha Rapkon boks maktabida o'tkazilgan turnirda qo'lga kiritganman. Shu birinchisi o'sha bo'lgan, juda xursand bo'lib, yuzdagilarga xursand bo'lib ko'tarib olganman, medal oldim deb. Yanada boksga bo'lgan qiziqishim yanada oshgan. Uydagilarim xursand bo'lib, yana o'sha sharoitlarda iloj boricha yaxshi qilib, o'sha boksga e'tibor berishimni ko'proq sharoitlar qilib bergan. Shundan boshlangan viloyat chempionatlarida, O'zbekiston chempionatlarida, ko'proq xalqaro turnirlarda, chet davlatlarda chempion bo'lganman. İkinci oğlum, üçüncü oğlum kolye kiritip işte yaşlı ısmırlı ortası da düşken ben, yaşlı ortası düşken ben. Kattalarga ötmeken ben. Hem de bazı bir sebeplere göre oylayı şarait gel bağlanıp koyan. Şu an için bu kısıtı uşette
kattalar go'ti degan paytimiz, o'qitishga majbur bo'lganman. Keyin keyinchalik nima bilan shug'langansiz? Keyinchalik o'sha boks to'xtatib, o'zimizni qishloqdan bizda bog' bor. O'sha bog'dorchilikda piyoz ekkanman, dehqonchilikda o'rtoqlarim bilan ishga borib, o'sha Toshkentga kelib, boshqa viloyatlarga borib ishlab yurganman. Sizlarni birgalikda ko'p ko'ramiz-da, o'zlaringiz hayotda ham o'rtoqsizlar. O'zim ham birgalikda qachon uchrashgansizlar? Nima sabab bo'lgan sizlarni do'stlashishlaringizga? Bilamiz, ikkalalaringiz ham bitta tumanda tug'ilgan ekansizlar. Lekin baribir boshqa-boshqa adashmasam, boshqa-boshqa qishloqda tug'ilgansizlar. Aslan nima uchrashtirgan o'z hayotda? Men Beshariqda boshqa qishloqda bo'lsam, Mirzakamol Beshariq tumani Robqondan. Men Beshariqqa chiqib trafika qilayotgan bo'lsam, Mirzakamol Robqondan o'zida trafika qiladi. Keyin o'quv yig'i mashg'ulotlari o'tkazardik, masalan, musobaqa bo'lsa, zborlar o'tkazardik. Biz zborga tayyorgarlik ko'rgan, men Robqondanga borardim. Robqondanga borsam, men qolishim kerak bo'lardi. Men Mirzakamollarda qolib trafika qilardim. Boshqa tanishimiz shu yerda bo'lgan. Men zborga borsam, qolaman Robqondanda. Mirzakamollarda yotib, turib, birga-birga trafikani birga qilardik yoshligimizdan. Ikkalamiz shu vesimizdan past bir xilroq edi. Bu bitta balat esda, men bundan bitta past vesda yurardik. Shu qandaydir ikkimiz chiqishardik. O'sha endi bolalar ko'p bo'lardi bu paytda. O'sha nimalarda, lagerlarda bizga o'sha Robqon boks maktabining bolalariga zborlar o'tkazib berardi, o'quv yig'i mashg'ulotlarini. Bu ishlarga borsak endi ko'pincha ikkimiz yurardik-da. Bevosita musobaqalarga tayyorgarlik jarayonida ham bir-birlaringiz bilan sparring ishlagan bo'lsa kerak. Sparringda ishlaganmiz. Birga tayyorgarlik ko'rganmiz. Ko'p musobaqalarga birga borganmiz yoshligimizda. Unda misol uchun qarang, rasmiy musobaqalarda ham o'zaro jang o'tkazganmisizlar hech? Bir marta o'tkazganmiz ekanamiz. Kimni qo'l baland deganman? 2015-yil Farg'ona viloyati Quvasoy shahrida mana o'smirlar o'rtasida 17-18 yoshlar o'rtasida musobaqa bo'lgan. Xotira turniri. Mirzakamol ikkalamiz polfinalga chiqib kelganmiz. Meni vesim u musobaqada meni vesim bo'lmagan. Buni vesi bo'lganligi uchun endi men Barkamol sport o'yinlariga tushishim kerak edi. Unga tayyorgarlik ko'rayotgandik Farg'ona viloyati shaharda. Bular bu tushmasdi Barkamolga, o'sha musobaqaga tushish kerak edi. Bizga ham jang kerakligi uchun o'sha buni vesiga qo'ydi. Buni vesida ishladim. Bitta bu ishladim, yutdim. Bu bitta yutdi. Ikkalamiz yarim finalda ikkalamiz chiqdik. Keyin o'zi menga bitta jang yetarli edi. Hatto o'sha Farg'ona viloyatini bosh murabbiylari bo'ldi, sen endi nima yetadi senga? Bag'iga baham chiqib ketaveradi. Seni musobaqang bor oldinda. Musobaqaga ketasan, axir. Barkamolga ketasan, jangim ko'payib ketadi deb nima degan. Keyin bu chempion bo'lgan o'sha musobaqada. Ha, demak, o'zaro qaysidir ma'noda kelishgan holda bir-birlaringizni qo'llab-quvvatlagansiz o'sha jarayonda. Ha, tushunarli. Endi hozirda ham mana ko'plab sizlar tomonidan yoki o'sha janglar mobaynida O'zbekiston chempionatlari davomida ko'p eshitamiz-da, nohaqlik bo'ldi, bu bokschiga nisbatan, bu bokschiga nisbatan nohaqlik bo'ldi degan. Gaplar ko'p bo'ladi. Sizlarning faoliyatlaringiz davomida ham mana shunday holatlar bo'lgan. O'zim aslida bokschi sifatida bu fikrga qanday qaraysizlar? Haqiqatan ham o'zi nohaqlik bo'lgan vaziyatlar bo'ladi va bu nohaqliklarga kim sabab bo'ladi o'zi? Ba'zida hakam xato qilib qo'yadimi yoki bu uyushtirilgan holatlarni ham o'zlaringiz guvohi bo'lganmisizlar? Nohaqliklar ko'p bo'ladi. Nohaqliklarni endi ko'p bo'lgan, ko'p ko'rganmiz. Menda nohaqlik bo'lmagan. To'g'risi. Lekin ko'p o'sha sport ichida yurganimiz uchun ko'p ko'rganmiz. Ba'zi hakam tomonidan bo'lib qolishi mumkin. Ba'zida o'sha trenerlar, murabbiylar tomonidan har xil tomonlardan bo'lib qolishi mumkin. Biz meni faoliyatim bunaqa nohaqliklar bo'lmagan, masalan nima deydi? Men ko'proq masalan yordam bergan naqalarim ko'p bo'lgan. Masalan O'zbekiston chempionatida yoshlar 17-18 yoshlar o'rtasida O'zbekiston chempionati bo'lsa, chempionga universitetga kirish imtiyozi beriladi. Menda Osiyo chempionatida imtiyoz olib kelganim uchun ko'p musobaqalarda 1 yil, 2 yil davomida men ko'p masalan sportchilarga yordam berganman.
kimdir master sportda bajaralmagan, masalan nima deydi? Yarim final, finallarga kelganda menga o'rtoqlarim iltimos qilib chiqqan, shu senda o'qishga litsenziyang bor, shuningga menga yordam bersang, men ham o'qishga kirib olsam, yoki bo'lmasa master sportda bajarib olsam degan vaziyatlar ko'p bo'lgan. Qo'limdan kelgancha ko'p yordam berganman, lekin bizda nohaqliklar bo'lmagan. Endi Bahrom aka, sizni bilamiz, o'sha deyarli yaqingacha adashmasam 2019-yilgi O'zbekiston chempionatida 3-chi o'rinni qo'lga kiritgandingiz-da? 2017. 17? Ha, 2017-da. 2019-da kattalar o'rtasida ham bo'lganmisiz? 2019 tushmadim. 2018 oxirgi marta tushdim. Shu kattalarda 2017 turgansiz. 2017-chi. Xo'p, mana shu bilamiz, 3-chilikka kirgan bokschilarni har doim terma jamoa sportlariga, mashg'ulotlarga chaqirishadi. Sizlarni ham jalb qilishgan o'sha paytda? Ha, biz masalan 2019 gacha O'zbekiston sportni komanda bilan o'quv yig'i mashg'ulotlar postoyanno bo'lganman. Musobaqa xalqaro turnirlarda urushganman. Qirg'iziston, Tojikiston, Rossiya, Qozog'iston ko'p xalqaro turnirlarga chiqqanman. Osiyo jahon chempionatlariga o'sha 3-chi o'rinda bo'lgan sabablimi? Uyoqlarga tortishmagan. Ha, demak, tushunarli. Demak, mana shu jarayonda aynan professional boksga o'tishga qaror qilgansiz. Ha, shu libiter boksda ozgina shu 2-chi, 3-chi o'rin va'zida chetel final ikkita bo'y yutib, medalsiz ham qaytgan bo'ylamiz musobaqalar ko'p bo'ldi. Keyin shundan keyin professional boksda ham o'zimni sinab ko'rishga qaror qildim. Amirza Kamolak, siz boya aytdingiz, o'sha yoshlardan keyin qanaqadir sabablar, ma'lum sabablarga ko'ra oilamga yordam berdim, ishlar dedingiz. Sizni yana nima boksga qaytardi? Keyin o'sha bevosita professional boksga to'g'ridan-to'g'ri faoliyatingizni borgansiz, boshlagansiz. Sizni yana nima boksga qaytardi? Nima undadi? O'sha ishlab yurgan paytim endi majbur bo'lganman boks tashlashga. Endi xohlamaganman boksga tashlashdi. Majburlikdan tashlaganman, o'sha o'rtoqlarim bilan ishlab yurgan paytim o'zim qolgan paytim mana bu o'sha chempionlarni ko'rib, bokslarni ko'rib, yana o'sha tushkun kelardi boksga. O'rtoqlarimni ko'paytardim. Xudo xolasa okean ortiga ketaman, Amerikaga borib chaman. O'sha professional boksni ko'p gapirardim. O'sha Toshkentda bir ishlab yurgan paytim hozir bizga yordam berib kelayotgan menejerimiz Injon akam, o'zimda qarindoshim, ham akam Toshkentda o'sha qurilish sohasida faoliyatni olib boradi. O'sha bir oldiga o'tganimda o'zlari bir taklif bergandi. Nima qilib ishlab yurmaganda sen yaxshi bokschisan. Qo'lingdan keladi olib chiqib ketish. O'sha sen boksingni qilgin, men senga hamma sharoitingni qilib beraman, yordam beraman. Oxiriga olib chiqsang, xudo xolasa bu yog'i keyin yaxshi bo'lib ketadi. Nima qilib ishlab umringni o'tkazmagin. Men hammasiga yordam beraman. Shu Umidjon akam turtki bo'lib, o'sha qaytishimga sababchi bo'lgan. Ham onam ko'p gapirardi o'sha ishlab yurgan paytim, o'sha olimpiadalarni ko'rib, jahon chempionatlaridan, o'sha professional boksdagi o'zimizga o'zbek bolalarini ko'rib, havas qilib ko'p aytardi. O'sha maytimdan ko'p o'tardi dilimdan. Xafa bo'lib haligi endi sharoit qilib berolmadik. Sharoit qilib berolmadik. Endi haligi o'sha juda xohlardi-da onam. O'shaning uchun chin dilimdan o'shani xohlardim. Mana xudo xolasa o'sha narsaga sekin-sekin erishib, o'sha ko'zlagan maqsadlarimizga, xudo xolasa ikkalamiz ham o'sha maqsadga qarab intilib, xudo xolasa erishib boryapmiz. Demak, Bahrom aka o'sha aytib o'tdingiz bo'ya, havaskor boksda bir necha mag'lubiyatlardan so'ng professional boksga o'tishga qaror qilganman dedingiz. Bu jarayon sizga kim yordam bergan? Ya'ni kim birinchi taklif bilan chiqqan? Meni birinchi professional boksga kirib kelishimga sabab o'zimizni tumanimizdan, Robbondan Shohjahon Ergashev sababchi bo'ladi. Shu qaysidir bo'ydan keyin menga Instagram orqali yozdi-da. Bahrom, nima qilyapsan? Professional boksni o'zing sinab ko'rmaysanmi? Men senga sharoit qilib beraman, yordam beraman dedi. Mayli, aka, keling gaplashamiz dedim.
Şu kelgandan keyin şu Moskvaga kelasan dedi. Moskvaga bordim. Moskvaga borganimda men uje borganimdan keyin bu qilib berish kerak edi. Uje biz borishimizga karantin bo'lib qoldi. Karantindan keyin bitta bo'y qilib berdi. Men xohlaganda bo'y qilib bermadi. O'zim vaznimda qilib bermadi, to'g'riroq. Men 69 kg vez qaytargan bo'lsam, 79 kg bo'y qilib berdi. Ozgina meni kuchim yetmadi. Oz ancha vez qaytargandim. Keyin yana ko'p sabablar bo'ldi. O'zini anaqalari, sport muammolari tufayli bizga ko'p e'tibor bera olmay qoldi. Keyin shu tufayli biz boshqa promotorni topishga harakat qildik, chiqib ketdik. Keyin Mirzakamol ikalamiz birga bitta promotion orqali birga bo'y qilyapmiz hozir. Bunga sababchi Umidjon akam birga bizga qaraydi hozir. Ha, demak, Mirzakamol aka, siz ham o'sha faoliyatingiz boshida Shohjahon Ergashevni, Shohjahon promotionsda jang o'tkazgansiz. Shohjahon promotionga ikkalamiz o'sha birga ketganmiz, birga tayyorgarlik ko'rib, o'sha menga birinchi menga bo'y qilib bergan, bitta bo'y qilib bergan. O'sha birinchi qaradim. O'zimni vesimda o'zimga mos bo'ladigan qo'yib yaxshi bo'y qilib bergan, o'shani g'alaba qozonganman. Ha, demak, sizda bu borada muammo bo'lmagan. Muammo bo'lmagan, yo'q. O'sha 1 yil mobaynida bitta jang tushganman. Bizni ko'p vaqtimizda o'tkazgandi. To'g'ri, karantin bo'ldi, karantinga tushib qoldik. U karantindan keyin ham ancha kutib qoldik. Masalan, bo'ylarga tayyorgarlik ko'ramiz. Bo'yga tushasan tayyorgarlik ko'r. Mana bu kuni deydi, bo'yga bir hafta 3 gün qolganda vez qaytaramiz. Bir hafta 2 gün, 3 gün qolgan paytda atkaz bo'lib ketadi, ba'zi bir sabablarga ko'ra. Shunaqa bo'lib, o'sha 1 yil davomida menga bitta bo'y qilib berdi, bunga ikkita bo'y qilib berdi. O'sha o'zini vesida mana shunaqa ozgina veslari og'irlik qildi, qiynaldi, kuchi yetmadi. O'shanga keyin qandaydir haligi o'zini muammolarim endi nimadir bo'ldi, zalni yopaman dedi. Bunga aytdi, senga boshqa o'sha yordam bera olmayman, o'zing harakatingni qilgin dedi. Ikkalamiz keyin maslahatlashib Umidjon akamga telefon qildik, akam bilan maslahatlashdik, bunga ham yordam beradigan bo'ldi. Ikkalang shuncha paytdan beri birga yurgansan, endi oxirigacha birga yurib birga olib chiqqan deb ikkalamizga yordam berdi. Biz Moskva shahrida edik bu paytda. Moskvadan keyin Peter shahriga San Peterburgga bordik. Etga bordik, o'sha yerda promotor bilan gaplashdik. O'sha 2-3 ta bo'ylarimizni qadashamizmi? Shama boxing deydi-ya. Shama boxingda ko'p bo'ylarimizni shama boxingda o'tkazdik. Hozirda biz ishlab kelayotgan promotor Jo'rabek Cho'lponov Muhammad Ali Umar klubi promotori Jo'rabek Cho'lponov bilan ishlab kelyapmiz. Hozir mana Bahrom aka aytdingizda, men pastroq vaznga vez qaytarganman, lekin raqibim vazni yuqori bo'lgan edi. Lekin o'sha jangdan oldin tarozi o'sha tarozida vazn o'lchash marosimi bo'lib o'tdi. Endi men tushunishim bo'yicha hozir 2 xil vazn bo'lsa jangga qo'yilmasligi kerak-ku. Yo'q, mana bunaqa bo'ladi-da. Men bir kun oldin 69 kg qilishim kerak deydi. A men ro'na 69.00 qilib vez qilaman. Ertasi kun taroziga chiqayotgan kuni nima bo'ladi? Mana 69 kilodagi sapening yo'q bo'lib qoldi, atmen bo'lib qoldi. Senga hozir ertaga urishadigan sapening 77-79 kilogramda urishasanmi dedi. Endi men shuncha tayyorgarlik ko'rdim, shuncha o'quv mashg'ulotlarini o'tkazdim. Men jang qilmasim kerak-da. Bizda bunaqasi bir marta, ikki marta bo'lmaganda, 5-6 martadan bo'lgan. Keyin men sportchiman, jangchiman. Endi odam o'zi xohlab ketadi. Shuncha tayyorgarlik ko'rsa atkaz bo'ladi, tayyorgarlik ko'rsa atkaz bo'ladi. Bunaqa nohaqlikka nima qilmasdan bo'l, necha kilogram bo'lsa men o'shaman deb, balki o'zimning xatoimdir, o'sha yutqizganimga sabab. Katta vez bo'lsa urishaman deb men o'zim chiqqanman. Anchadan beri bo'yga tushmaganligimiz uchun bu ham endi bo'yga tushgisi kelgan, majbur bo'lgan shu vezga tushishga. Ozgina suv ichgan, yegan tarozidan oldim. Esini ozgina ko'targan 3-4 kilo, 72-73 ko'targan, endi 69 dan ozgina 1-2 kilo ko'tarilsa,
uyağı 76'ga 79'ga qo'yilaveradi. Ham bu o'sha 78 77'dan 69'ga vez qaytargan bo'lsa, u buni saperniga 85 86'dan 79'ga qaytargan. Tarozidan o'tgandan keyin endi baribir vez ozgina vez oladi, ko'tariladi. Ancha ko'p. Vastanamlarning oramizda razisi ko'p bo'lib ketadi-da. Kichkina bo'lib qolganda oldi. Hozir misol uchun 69 kg ga tashlaganingizdan keyin ham tarozidan keyin 2-3 kg ko'targan bo'lsangiz, raqib 79 kg chiqqan bo'lsa, demak 80'dan o'tib ketadi. 85-86 kg. Demak, qaysidir ma'noda o'sha vazn tafovutini anchagina kattalashib ketgan, tarozida kattalashib ketgani ham sizni mag'lubiyat sizlarga, mag'lubiyat sizlarga duranglaringizga sabab bo'lgan. Tushunarli. O'ylaysiz-da. Xo'p, endi o'sha havaskor boks va professional boksga tayyorgarlik jarayoni har xil bo'ladimi? O'zimdan farqlar qanaqa bo'ladi? Shu haqda aytmoqchimiz, to'xtalib bo'lsangizlar. Sochi o'zimdan qanaqa farq bor? Uslubda farq sezganmisizlar? Tayyorgarlik jarayoni endi baribir farq bo'ladi, istaymizmi yo'qmi? Siz shu narsani bokschi sifatida qanday ta'riflab bera olasiz? Endi lyubitel boksga kelsak, lyubitel boksda 3 minutdan 3 raund bo'ladi. Tezroq tezroq harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Jangga kuchingizni taqsimlashingiz kerak bo'ladi. Professional boksga kelsak, professionalda 6 raunddan 12 raundgacha. 4 raundligi ham bor. Biz masalan hozir eng anaqasi 10 raundlikka 10 raund urishgan bo'lsak, lyubitel boksdan ko'ra profda shoshilmasdan ozgina birinchi, ikkinchi raundlar xotirjam ko'rib olsangiz bo'ladi, sapernikni o'rganib, raqib o'rganlar. Lyubitel boksda уже birinchi raunddan ketdi. Tezkor uni urmasangiz, uni o'rganganingizcha уже 3-chi, 3 raund tugab ketadi. Vaqt yetmaydi bu. Ancha farq bor. Tayyorgarlik jarayonida farq bor. Sparinglar bo'ladi. Masalan, professional boksda 12 raund, 10 raund o'sha bitta ringga o'sha masalan men sapernikim ikki kishi chiqib bitta ringda 12 raundlab boksga tushamiz. 12 raundlab mushoq uramiz, lapa ishlaymiz, 1 soat, 1 yarim soatlab. Ancha cho'ziladi, ko'proq bo'ladi. Professional boksda lyubitel boksdan ko'ra. Lyubitel boksda 3 raund bo'lganligi uchun o'sha 5 raund, 6 raund sparinglar ishlaydi. Sparinglar, mushoqlar, shunaqa treningga bo'ladi. Ko'p professional bokschilarni eshitganmiz, misol uchun 10 raundlik yoki 8 raundlik jangga 15 raundda sparinglarda ishlashadi. Sizlarda ham shunaqa bo'lgan demak. Bo'ladi. Masalan, oxirgi bo'yimizga ham har kuni o'sha, ya'ni har kuni bo'lmaydi-yu, haftada 3 kun sparing qilamiz. 12 raund, kam 12 raund bo'lmasa 15 raund. 20 raundlar sparing. Lekin o'sha boks uchun kuchini ko'proq olib qo'ymaydimi? Ya'ni o'sha jang kuni aynan kuchga to'lgan bo'lishi kerak-da boks uchun. Yoki o'zimdan boshqacharoq savol beradigan bo'lsam, qaysidir mashg'ulot jarayonining qaysidir muddatida bokschiga ko'proq, demak, yuklanadi. Va qaysidir muddatda to'xtaladi, adashmasam jangga bir hafta qolganda yengil mashqlarga o'tkaziladi. Qolgan paytda o'sha yaqinlashib borgan sari o'sha og'ir mashg'ulotlardan boshlab o'sha yengillashtirib kelinaveradi. Oxirida o'sha sparinglar 6 marta, 7 marta sparinglar o'tkazilgandan keyin sparinglar to'xtatiladi. Endi u asli to'xtatmasa ham bo'ladi, urushsa bo'ladi, jarohat yetib qolmasin bo'yga yaqinda o'sha yengillashtiradi, ham ko'proq vez tashlaymiz. Vezga qiynalganligimiz uchun o'sha yengilroq trenovkalarda o'tamiz. Uju bir hafta qolgandan keyin sparing jarayonlarini to'xtatib, faqat veslarimizni to'g'irlaymiz. Undan keyin uju bo'yga bir hafta qolganda sparing jarayonlarini to'xtatib, uju bo'yga tayyorgarlik ko'ramiz-da. Ha, tushunarli. Demak, Mirzakamol aka, sizni ham kuzatganmiz shu faoliyatingizdan o'rtaroqda Manuk Dilaynaga qarshi jang o'tkazgan Manuk Dilaynani bevosita muxlislarimiz uchun ma'lumot sifatida aytib o'tib ketamiz. Fazliddin G'oyibnazarovning oxirgi raqibi hisoblanadi. Fazliddin G'oyibnazarov mazkur bokschini ochkolar hisobiga ko'ra mag'lubiyatga uchratgan. Lekin sizni jangingizda nima sabab bo'ldiki, o'sha mag'lubiyatga sabab bo'ladigan qanday jarayon bo'ldi o'zingizdan? O'zingizni xatoingiz tufaylimi yoki boshqa bir sabab bormi bunga? Yo'q, o'zimiz xato tufayli bo'ldi. Endi bu ham o'sha jangda 3-chi raund tugagandan keyin to'xtatdik. Undan oldinga bir
oldingi bo'yimdan o'sha oldingi bo'yimga tayyorgarlik jarayonida qo'limdan jarohat olgandim. Qo'lim singandi. O'sha bo'y belgilangan, o'sha kamar bo'lishgan jangim, iloji yo'q bo'yga chiqishim kerak. O'sha yaxshi bo'lmasdan turib bo'yga chiqqanman. O'sha 10 raundlik jang edi. 10 raund urushganman oxirigacha. Unda ham o'sha qo'l og'rigan. Majbur urushib, o'sha 10 raund urushib yutganman. Undan keyingisi o'shandan keyin yana qo'lni davolatdik, ko'rsatdik. O'sha ishlatmay tur, bir oycha baylab yurdim. Ishlatmadim. O'sha sal og'rimadi, og'riqlar yo'qoldi. O'sha yengil-yengil ishlab yana bo'yni belgiladi. Promotorlar bo'yga yana tayyorgarlik boshlandi. Osha sparring jarayonlarida yana qattiq urganligim sababli yana og'rib qoldi bo'yga yaqin. Keyin bo'yni atkaz qila olmadik. Demak jarohat bilan bo'yga chiqib, nima deydi? Jarohatni o'ta chuqurligini sezmadik-da unchalik. Og'rib turardi. Bo'yda o'sha jarohatji dars ketdi shekilli, qo'l ishlamay qoldi-da. Ishlamay qoldi. Osha baribir oddiy sapernik emas, kuchli sapernik. Yutqizib qo'yishim mumkin edi, baribir endi qo'l umuman ishlamay qoldi. Albatta, qotib bo'lmadi. Hamma bokschi sog'lig'i birinchi o'rinda turadi. Shuning uchun atkaz qildik bo'ydi. Shu sabab bu. O'sha chetda mag'lubiyat bo'lgan. Boya aytdinglar, o'sha ilk hamkorlikni Shojahon Ergashev bilan birgalikda qilganmiz. O'zuman Shojahon Ergashevni faoliyatiga, bokschi karyerasiga qanday baho berasiz? Ko'pchilik muxlislarini o'sha oddiy janglarda oddiy raqiblar bilan janglarda ko'proq tanqid qilinadi. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? O'zuman uni faoliyati, demak, to'g'ri yo'nalishda ketyaptimi yoki bu haqda fikrlaringiz qanday? Men to'g'risi Shojahon Ergashev bilan o'sha 1 yil birga yurgan bo'lsam, men to'g'risi uni faoliyatiga oldin lyubitel boksda va professional bo'ylarni oldin kuzatib borardim. Unchalik e'tibor bermasdim, to'g'rirog'i. Birga borganimizdan keyin ko'p bo'ylarni kuzatdim. Shu Amerikada 2-ta 3-ta bo'yini saperniklarni yaxshi deyman, qolganlarini to'g'risi nima qilmayman. Naqangi o'zini anaqasidagi sapernik deb bilmayman. Darajasidagi. Hozir endigi bo'ylarni Xudo xolasa yana bo'y qilsa ko'ramiz. Menimcha endi qaytib boks tushmasa kerak deb o'ylayman. Karyerasini uje tugatdi deb o'ylayman. Yo'q, lekin o'sha yaqinda to'g'rimi? O'zi muxlislar shu ma'lumot sifatida aytib o'tib ketamiz. Hozir Ergashevni karyerasini tugatish yerida qaysi zamonda Salita promotion bilan sud jarayoni ketayotganda majbur bo'lgan, unga taqiq qo'yilgan, chunki boshqa promotorlik kompaniyasi janglarda ishtirok etganligi uchun. Lekin keyinchalik Salita promotions bilan kelishdi. Endi hozir mashg'ulotlarni olib boryapti Shojon Ergashev iyun oyida. Adashmasam, yo'q, iyunmidi? 26-mayda. 26-may kuni jang o'tkazadi navbatdagi jang. Endi ko'ramiz. Umid qilamiz barcha bokschilarimiz singari Shojon Ergashevning faoliyati ham yaxshi tomonga o'zgarishiga, chempionlik janglariga ishtirok etishiga. Hamma sportchilarga omadini bersin aka. Unga ham omad tilaymiz. Omadini bersin. Yaxshi sportchi, sport sohasida, sport nimasida yaxshi sportchi, mehnatkash, yaxshi mehnat qiladi. Omadini bersin keyin bo'ylariga. Xo'p, bevosita professional boksda o'sha boshqalarning janglari haqida gap ketganda, o'zlaringiz ham ko'pchilik o'sha o'z vazlaringizda yoki o'zlaringizga qiziq bo'lgan bokschilarni janglarni kuzatib borsanglar kerak. Demak, sizga kimlarni, qaysi bokschilarni uslublari ko'proq yoqadi yoki kimlarni bokschilar, qaysi bokschilarni ko'proq kuzatib borasizlar, uning uslublarini o'zlashtirishga harakat qilasizlar? Har bitta bokschini o'zini ko'yiri ham bo'ladi. Menga Saul Alvaresni bo'ylarini ko'p ko'raman, yoqadi. Qiziqaman o'sha harakatlariga, ringdagi harakatlariga, boks tushlariga juda yaxshi ko'raman. O'shanga shunaqa urushga, shunaqa bo'lishga harakat qilaman. Shuni bo'ylarini ko'p ko'rib, o'shanga qarab harakat qilaman. O'sha hozir Saul Alvares bilamiz, may oyida, mayning boshida 7-may kuni Dmitriy Belovga qarshi jang o'tkazadi. Bu jangni kimning imkoniyatini yuqoriroq deb bilasiz? Allah
jurnalistika imkoniyati yuqoriroq bo'lganmi? Hozir darajasi juda ham. Hozir Bengali yulduz bo'lib turibdi. Qirol dunyoda birinchi o'rinda. Dunyoda bir daqiqada. Evet, tushunali. Bahrom aka sizga chiqdi. Meni nimamni? Professional boksaga kuzatib borayotgan sportchim Gennadiy Golovkin bo'ladi. Ko'p bo'ylarini uyda ham ko'p mashg'ulotlarda bo'ylarimizdan oldin ham ko'p shuni bo'ylarini ko'raman. Shuni urushlarini masalan qayta himoya qiladi. Masalan ko'p o'ziga ham udora oladi sportchi. O'ziga udora ham o'zi ham uradi. Shuni ko'p anaqalarini ko'rib, shuni bo'yda biz ham o'zimiz ham chiqarishga harakat qilamiz. Yaqqa tushunali. Ko'proq shu savollar, Gennadiy Golovkinlarning janglarini kuzatib bor, buni qaysi ma'noda shu uslubidan o'zlaringizga kerakligini olishga harakat qilamiz. Bilasizlar, tushunali. Xo'p, bilamiz, yaqinda shu mart oyida bo'lib o'tgan Toshkentdagi professional boks oqshomida bevosita harakatlaringiz ham jang o'tkazdingiz. Demak, Mirzakamol Nematov Zurab Chaniyevga qarshi jang o'tkazdi, siz esa Azarbayjon vakili Alimamatov jang o'tkazdi. Endi muxlislar oldida, muxlislar ko'z o'ngida, o'z yaqinlaringiz ko'z o'ngida jang o'tkazish qanday ekan? Buni o'ziga xos bir qiyinchilik tomoni deymizmi yoki sizlarga osonroq bo'ldimi bu jang? Qabulman, plus va minus tomonlari nimada bo'ldi mana shu muxlislar o'ngida? O'zbekistonda jang o'tkazdim. Bu ilk bor bo'layotgan. O'zbekistonda birinchi jang o'tkazishimiz. Plus tomonga yaxshi bo'ldi deyman. Endi hamma muxlislar o'zimiznikilar endi muxlisimizdan muxlis degan nima bo'ladi? O'zimizni qarindosh urug'lar, yaqinlar, oilamiz, a'zolar hamma kelib, o'shda O'zbekistondagi hamma o'sha birinchi marta o'sha yaqindan nimada ko'rdi. Xursand bo'ldim O'zbekistonda boksga tushganimizga. Endi onam kelmadi, to'g'risi onam qiziqadi-yu, ko'ra olmaydi bo'ylarimni. Ko'ra olmaydi, o'sha bo'yda o'tkazganimdan keyin ertasi kuni keyin ko'rib chiqadi. Onam kelmadi, dadam keldi. Amakilarim, hamma qarindoshlarimiz, uni qarindoshlari keldi, o'sha yerda qo'llab-quvvatlab turdi. Baribir hayajon bo'ldi ancha. Hayajonlandik, endi bo'yga Moskva shahrida tayyorgarlik ko'rib keldik. Tayyorgarlik yaxshi bo'lgandi. Sapenniklarga ozgina sapenniklar ham baribir kuchli sapenniklar. Yaxshi sapenniklar edi. Bo'y ham janglar ham yaxshi bo'ldi. Endi Mirzakamol aka, mana raqibingiz Zurab Chaniyev qaysidir ma'noda bir ayyoroq bokschi ekanda, sizni jang davomida har xil harakatlar bilan jahlingizni chiqarishga harakat qildi. Bu sizning ruhiy holatingizga ta'sir ko'rsatdimi? Yo'q, ta'sir ko'rsatmadi. Endi tashqaridan jahlim chiqqanga o'xshab ko'ringani bilan jahlim chiqqani yo'q edi, jahlim chiqmadi. Endi ko'rdim xarakterini, bir raund ko'rdim, ikki raund ko'rdim. Shunaqa bokschi ekan, odamni chalg'itib, ayyorroq, ayyorona yo'llarni ishlatyapti. O'sha urib, urushga harakat qildim. Oldiga borib ko'proq menga juda nima o'sha nimalari qiyinchilik tug'dirmadi. Demak bu raqiblar yaxshi o'zingiz moslashgan holda jang o'tkazib g'alaba qozonasiz. Bahrom aka, siz nima? Men Toshkentda Alimamatovga qarshi jang o'tkazdim. O'zbekistonda bu o'tkazishimiz bizga plus tarafi hamma o'zimiz yaqinlarimizni ko'z o'ngida bo'y qildik. Hamma bizni o'zimiz yaqinlar, tanigan bilganlar hamma balet qildi. Bo'yimiz hammasi plus tarafga anaqa bo'ldi deb o'ylayman. Lekin qandaydir ma'noda bir mas'uliyat kuchi og'irroq bo'lgan bo'lsa kerak, chunki to'g'ri boshqa chet elda jang qilganingizda nisbatan endi boshqacharoq bo'ladi, lekin o'zingizning muxlislaringiz ko'z o'ngida, o'zingizning muxlislar qarab turgandan keyin mas'uliyat anchagina oshsa kerak. Mas'uliyat anchagina oshdi-yu. Baribir O'zbekistonda o'zimiz uyimizni ham birinchi marta bo'y o'tkazdik. To'g'rirog'i bo'y oxirgacha bo'lmadi. Ikki marta nokdaunt bo'lganligi sababli referi ikkinchi nokdauntdan keyin qo'yib bermadi.
Yani az yine koyu bir gün bundan çok öyle boy bolardı boyluyma. Şimdi karayım ana bu şey cereyan bir vasıta biz hangi arayanı kusat bağladık. Ali Mehmet bunlar size etraz bildirdi de. Yani benim halatım yakışıydı dedi. Siz ne madde boyluyorsunuz? Hakikaten bu şey eğer referi koyu bir gün de halat kanaka mı düşünün bunu? Eğer koyu bir gün de yani bitti. Yani da udalotu zorgandan keyin o'ziga kelmasdi deb o'ylayman. Referi bir tarafdan yaxshi. Uni anaqasi uchun ishladi deb o'ylayman. Sog'lig uchun. Buni sog'lig uchun foydasi uchun ishlaydi. Bevosita o'sha referilar ham baribir boksni nazorat qiluvchi inson hisoblanadi. Ringda har bitta bokschining sog'lig uchun ular javobgar. Demak, siz referining ishini to'g'ri deb hisoblaysiz. Albatta. Xo'p, mana endi kelajakdagi rejalar qanday? Yana keyingi rejalar keyingi janglar qachon bo'lish arafasida? Xudo xolasa, mana shu may oyini oxirlariga keyingi bo'yda reja qilib turibmiz. Xudo xolasa, hozircha sapendiklar noaniq. Xudo xolasa, kattaroq, serozroq bo'y qilmoqchimiz. Yani Mirzakamol aka, ikkalaringiz bitta kartada urushasizmi yana shunday? Yo'q, siz boshqa kartada urushamiz, yo'q, ikkalamiz bitta kartada urushamiz, glavniy bo'yda urushamiz, xudo xolasa. O'sha ikkita yo'nalishdagi kamarga bo'y bo'lish kutilmoqda, xudo xolasa. Hali aniq bo'lgan yo'q qaysi yo'nalishligi. Ikkalamizga ikkita yo'nalish, o'sha kamarlarni xudo xolasa. Sapendinglar hozir sapendinglar tanlanyapti, reytingdagi o'sha 30da, 40da turgan reytingda turgan sapendinglarni. O'sha sapendinglar aniq bo'lsa, xudo xolasa, bo'yda jangi kuni ham aniq bo'lib qoladi. Ikkalamiz bitta Tekrar edelim. Bu kılamız. Can kayarda bu işi rejalaştırırken? Kaldır ki Mayoy'daki boyumuz Zor TV telekanalda bu işi rejalaştırmakta. Dakhulasa. Greenistan'ın arayanında da? Dakhulasa. Evet, şuna hali. Bu cenge tayargarlık cereyanı kendi ketmek için hazır. Bir olsun kayarda okuyuyorum aşı patlamalar. Bu cenge tayargarlık okuyuyorum aşı patlamalar. Özbekistan'da böyle yaptı. İşte Angren shahrida Yangiobod shaharchasida boks baza bor, hamma biladi. Hamma sportchilar, olimpiada chempionlari hamma o'sha yerda tayyorgarlik ko'radi. Biz ham o'sha yerga borib 15 kun o'quv mashg'ulotlarini o'tkazib keldik Yangiobod shahrida. Hozir Toshkentga 2-3 kun bo'ldi keldik. Endi hozir o'sha Toshkentda o'sha yerda qolgan davom ettiryapmiz. Yana raqiblar aniq bo'lsa, keyin Yekaterinburg shahriga, Rossiyaning Yekaterinburg shahriga borib, aytdi ham sparinglar o'tkazib, kuchli sportchilar bilan, bokschilar bilan, Magomed Qurbonov, o'sha Magomed Qurbonovga o'xshagan ko'plab kuchli sportchilar bor. Ular bilan borib, o'sha sparing jarayonlarini u yerda ham o'tkazib, jangga yaqin yana O'zbekistonga qaytib kelamiz. Xudo xolasa. Ha, demak, hozir faqat jismoniy holat bo'yicha mashg'ulotlar bo'ldi, lekin hozirdan faqat OFP biz faqat kuchga ishlab keldik. O'quv yig'i mashg'ulotlarini xudo xolasa shu Rossiya Yekaterinburg shahrida o'tkazmoqchimiz. Keling, mana shu mashg'ulot jarayoni ko'pchilikka qiziqda baribir sizlarga. Bu qanday amalga oshiriladi? Masalan, uchun sportchining mashg'ulotdagi kun rejimi qanaqa? Birinchi qanday mashg'ulot bo'ladi? Keyin qanday mashg'ulot bo'ladi? Uzunma necha mahal mashg'ulot bo'ladi? Qancha davom etadi bu? Bir kunda 2 mahal mashg'ulot olib boramiz. Boshlanishiga masalan ertalab birinchi boshlanishi cross masalan biz hozir OFP mashg'ulotlarini olib keldik. Cross paxot qildik. Yana suzish ko'proq o'sha kuchga ishladik-da. Kuch olish mashg'ulotlari, o'sha kuchga ishlash mashg'ulotlarini o'tkazdik. O'sha kuchga ishlash mashg'ulotlaridan boshlanib o'sha sekin-sekin mushoq ishlash, lapada ishlash, sparing jarayonlari o'sha yengillashib, jangga yaqin yengillashib boriladi. Hozircha o'sha kuchga ishlab keldik. Endi xudo xolasa bu tomonga qarab endi sparinglarga o'tamiz. O'sha demak, tayyorgarlikning keyingi bosqichini Rossiyada, Rossiyada. Tushunarli. Mana hozirgi kunda ko'ryapmiz, ko'plab professional bokschilar ham hardcore boks qaytgan holda yana janglar o'tkazyaptida.
Sizlarda ham shunday rejalar bormi? Havaskor boksga yana qaytgan bo'larmingiz yoki faqat professional yo'nalishda davom etasizlarmi bu yo'lga? Xudo xolasa, havaskor boksda ham tush anaqamiz bor. Xudo xolasa, mana bu 2024 Parijda bo'ladigan Olimpiada o'yinlariga xudo xolasa inshaalloh bir harakat qilamiz. Yana libitul boks tush ham nimamizda bor, planda bor xudo xolasa. O'zakamalik sizdachi? Men hozircha libitul boksga qiziqqanim yo'q, o'sha professional boksda xolasa oxiriga yetkazmoqchiman shuni o'zini. Libitul boksda chunki o'zim bilaman sal og'irroqman. Harakatlarim o'sha juda yaxshi omadim kelmagan libitul boksda to'g'risi. Libitul boksdan ko'ra qandaydir professional boks yoqadi. O'shani professional boksda qaysidir ma'noda uslubingizdan professionalga ko'proq mos keladi. Professionalga ko'proq mos keladi. O'shaning uchun professionalda davolasa davom ettiramiz. Ha, endi Bahrom aka hozir aytdingiz, menda qaytish niyat bor dedingiz-da. Demak, bu yil bo'ladigan O'zbekiston chempionatida qatnashishni reja qilyapsizmi? Xudo xolasa, chempionatga urushmoqchiman. Ha, keyin bevosita kelasizlar, Toshkentda bo'ladigan jahon chempionati e'lon qilindi yaqinda. Bevosita yo'llanmada o'ynalar ekan. Agar mana shu demak chempionatda yaxshi natija ko'rsatsangiz, keyin jahon chempionatiga harakat qilish reja bo'lsa kerak. Xudo xolasa, bizga ham ozgina imkoniyat berishsa, xudo xolasa harakat qilamiz, inshaalloh. Oldindan va'da bermaymiz, xudo xolasa harakat qilamiz. Rejada bor albatta. Albatta bu yo'lda sizga omad tilab qolamiz. Mirzakamol aka, Bahrom aka, mana ko'rdik, yaqinda Toshkentda bo'lgan turnirda o'sha professional boks o'xshamdi. Abbosxon yo'ldosh hamda Bezod Sadullayev ham jang o'tkazdi sizlar bilan bir katta va keyinchalik ularni o'sha g'ayritabiiy intervyusi orqali hazirlar mashhurlikka erishdi deb o'ylaymiz. Keyinchalik turli xil ko'rsatuvlarda yana nizolar davom etyapti. Yoki bunga MMA'chilar ham aralashib ketdi. MMA'chilar o'rtasida o'zaro janjallar bo'lib ketdi. Siz bunga qanday qaraysiz? Umuman bu sportchiga kerakmi? Endi bu PR ham kerak deb o'ylayman. Faqat bizni boksda juda bunchalik nima deydi ko'payib ketdi deb o'ylayman. Juda boksga to'g'ri kelmayar ekan PR. Hozirgi holatiga to'g'ri kelmaydi deb o'ylayman. O'zimizga ham to'g'ri kelmaydi. Ularga ham hali tanilmagan. O'sha oxiriga yetkizib, o'sha qaysi sportda bo'lsa oxiriga yetkizdirib, o'sha 2-3 marta o'sha chempionatda o'sha qaysi yo'nalishda bo'lsa o'sha yani oxiriga yetkizib hukumatda chempion bo'lib keyin bir shov-shuv qilib PR qilib shunaqa nimalar qilsa bo'ladi deb o'ylayman. Hozir lekin ularga kerak emas edi. Bilmadim endi o'zlari xohlatishdi shunaqa bo'ldi. Endi bu bunaqa narsa ko'proq MMA'ga to'g'ri kelaveradi. Bizni boksga bu juda unchalik nima to'g'ri keldi deb o'ylamayman. Masalan, Bekzod ham, o'zimni ukam, men o'zim bilan birga katta bo'lgan, yoshligidan bilaman. Abbosni ham yaxshi taniyman. Ko'p musobaqalarda ham, libitul boksda ham birga tushganmiz, birga borganmiz, men bilan birga ko'p musobaqalarga borgan. Endi bularni anaqasiga kelsak, boksyor oldin o'zini ishini qilib qo'yib, o'sha oldindagi nechta qanaqadir bitta maqsad qo'ydim, shuni erishgandan keyin u MMA'ga o'tib qolami boksyor bo'lsa ham, boshqa sportga o'tib qolami, keyin yarashar deb o'ylayman. Ha, demak, o'ylaysizki, avval sportchi qaysidir natijaga erishib, qaysidir o'sha cho'qqiga yetgandan keyin boshqa raqiblarga nisbatan chaqiriq sifatida ko'proq mana shunday trash talk yoki PR qilsak yarashar deb o'ylaysizmi? Endi baribir xohlaymizmi yo'qmi narsa ommalashib ketyapti-da, lekin qaysidir kuni misol uchun qaysidir holatda sizlarga ham nisbatan shunaqangi chaqiriq bo'lsa yoki boshqa sport vakillari sizlarga vizit tashlasa qaysidir ma'noda qabul qilgan bo'larmidingizlar? Boshqa sport deganingiz endi masalan MMA ko'payib ketdi-ku MMA'chilar bokschilarga vizit tashlaydi yoki bokschilar MMA'chilarga vizit tashlayapti. MMA'chilar bokschi bizga vizit tashlasa MMA'ga o'tib urushmaymiz. Boksga urushamiz. Biz rad qilmaymiz. Chunki endi hammamiz sportchimiz, o'sha jangchimiz. O'sha boksda endi o'zimizni soha. Uni rad qilmaymiz. Qilamiz, boks uchamiz. Masalan, boshqa sportmi, masalan, vizit tashlasa,
boks bo'lgan bo'lsa hech qachon buni rad etilmaydi. Uni kim qanaqa nimasiga qarab ham endi urishlar deb o'ylayman. Uni to'g'ri kim bo'lsa, bo'ytaychimi, yo bu kickboksmi, boshqami, kep tashas tasha olmaydi ham. Agar bokschiman desa, bunga e'tirozimiz yo'q. Ha, demak, mana shunday chaqiriqlarga agar boks yo'nalishida bo'lsa, sizlar labbayda javob berasizlar. Albatta. Bo'lsa qaytarish yo'q. Ha, demak, Mirzakamol aka, Bahrom aka, bilamiz, yaqinda ko'pgina sportchilarimizning janglari bo'lib o'tgan. Xususan Elnur Abduraimov, Fayzxo'ja Xoldor ham mana kechagina Amerika Qo'shma Shtatlariga jo'nab ketdi. Yoki Isroil Madaliyev, Murodjon Madaliyev va Shahram G'iyosovlar ham Amerikada qo'shma o'quv yig'im mashg'ulotlarini olib borishyaptida. Endi Elnur Abduraimov hamda Shahram G'iyosov bevosita 7-may kuni janglar o'tkazishadi. Siz ularning imkoniyatlarini qanday baholaysiz? Mana ko'rdik, Shahram G'iyosov vazn ko'tardi. Elnur Abduraimovning raqibi esa yengilmas bokschi. Elnur Abduraimovni nimasiga kelsak, Elnur akaga men ishonaman. Saperniga biror marta yutqizmagan bo'lsa ham, Elnur aka bilan lyubitel boksda ham ko'p musobaqalarda birga yurganmiz. Uni imkoniyatlarini men bilaman. Elnur Abduraimov bu jangda g'olib keladi deb o'ylayman. Biz unga balet qilamiz har doim. Shahram G'iyosov ham o'sha 63 kilogram vaznida jang olib kelgan bo'lsa, hozirgi bu jangni o'sha 66 kilogramga ko'tardi. Endi bunaqa veslarni ko'tarish, tushirish o'zimizdan ham ko'p o'tgan, bilamiz. Bunda oson narsa emas, qiyin. Qiyinchilik tug'diradi bir sportchiga. Mintaqaviy kamarga o'sha 66 kilogram vaznida jang qiladi. O'zi juda kuchli sportchi, bokschi, Shahram G'iyosov. Janglariga ham ko'ramiz, qiziqamiz. Havas qilamiz Shahram G'iyosovga, xudo xohlasa hammamiz birgalikda qo'llab-quvvatlab ishonamiz. Xudo xohlasa o'sha kamarni qo'lga kiritadi, chempion bo'ladi. Hammamiz duo qilib, xudo xohlasa qo'llab turamiz. Bahrom aka, Mirzakamol aka, bevosita sizlarga ham kelajakdagi janglarda va Toshkentda bo'lib o'tadigan jangda kamar bo'shar ekansizlar. Bunda bevosita sizlarga ham omad tilaymiz. Taklifimizni yo'q demay qabul qilganlaringiz uchun yana bir bora kattakon rahmat. Rahmat aka sizga. Marhamat, bu sizlarga agar tilaklaringiz bo'lsa. Chaqirganlaringiz uchun sizlarga ham kattakon rahmat. Hamma sportchilarga omad tilaymiz. O'sha bizga yordam berib kelayotgan, bizga duo qilib turgan hamma barcha yaqinlarimizga kattakon rahmat aytamiz. Hammaga rahmat. Xudo xohlasa keladigan jangimizda yanada yaxshi natijani qo'lga kiritib, o'sha yaxshi g'alaba, chiroyli jang ko'rsatamiz. Xudo xohlasa. Men ham shu do'stimning fikrlariga qo'shilgan holda, xudo xohlasa keyin keladigan bo'yimizni kuzatinglar, ko'ringlar. Xudo xohlasa biz yana ham chiroyli bo'ylar, yana chiroyli janglar o'tkazamiz. Xudo xohlasa chiroyli nokautlar nima qilishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa kuzatib boringlar. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan muxlislarimizga, hammasiga, yaqinlarimizga katta-katta rahmat aytamiz. Rahmat kattakon sizlarga ham kelajakdagi janglarga omad tilab qolamiz. Rahmat. Qadrli Sportus saytining ixlosmandlari, bizdan uzoqlashmang. Mana shunday qiziqarli intervyularni siz muxlislarning e'tiboringizga havola qilishda davom etamiz. Xayr, salomat bo'ling.